Otam ishsiz. Uyda hech narsamiz yo'q. Biz chiqindi va plastiklarni yoqamiz. Biz kampda yashaymiz. Hech narsamiz yo'q. Bizga yordam kerak. Biz ishsiz va kambag'almiz. Ertalabdan tushgacha chiqindi qog'oz to'playmiz. Otam vafot etgan. Biz muhtojmiz. Afg'onistonda ko'p yillar davom etgan urushlar mobaynida Pokiston qochqinlar uchun asosiy jon saqlash manzillaridan biri bo'lib kelgandi. Toliblar qudratga qaytganidan keyin ularning soni yanada oshdi va o'tgan yili Pokiston hujjati bo'lmaganlarni ketishlariga buyruq berdi. Xalqaro yordam miqyosi keskin qisqargan bo'lsa ham sanoqli tashkilotlar baholi qudrat ko'mak berishga harakat qilishmoqda. Afg'oniston islomiy yordam xayriya tashkilotidan Ahmad Fayz Umari. Vaziyat juda yomon. Ular sovuq ob-havo kabi ko'plab muammolarga duch kelishdi. Ularda isitish jihozlari yo'q, ko'rpa va to'shaklari ham yo'q. Ular oziq-ovqat ta'minoti kabi boshqa muammolarni ham boshdan kechirmoqda.